Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz o'zbek xalqi, hamshaharlar, hamyurtlar. Barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin. Aziz obunachilarim, bugun sizlar bilan Muhammad payg'ambarimiz qissasi va hadislar to'plami kitobidan Zayd degan mavzuga to'xtalamiz. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Zayd ismli bir qul bolani o'ziga qul emas, nafaqat o'ziga qul emas, aksincha o'ziga o'g'il qilib oladi. Zayd mavzusi qissasi. Bismillahirrahmanirrahim. Zayd. O'sha yillari kishilar boshqa narsalar qatori qul sotar va qul sotib olishardi. Bir gal Hadicha bozorda, ya'ni Hadicha roziyallohu anhu Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning xotinlari, bir gal Hadicha onamiz bozorda bir bolakayni ko'rib, ya'ni Zayd ismli bolakayni ko'rib, uni yoqtirib qoladi va Muhammadga hamroh bo'lar deb, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga hamroh bo'lar deb Hadicha onamiz bu Zayd ismli qulni sotib oladi. Bolani ismi Zayd edi. Biroq Muhammad payg'ambarimiz qulchilikni xush ko'rmasdi. U bolani, ya'ni Zaydni xuddi o'zini bolasidek ko'rardi va unga xushmuomalalik qilardi. Yaxshi muomala qilardi Zaydga nisbatan. Qisqasi Zayd otasi, ya'ni Zayd o'sha otasi bilan karvonga qo'shilib chiqqan payti karvonga qaroqchilar hujum qiladi va bu bolani qul qilib olib ketadi va qul bozorda sotib yuboradi. O'sha paytda Hadicha onamiz uni bu Zaydni sotib olib tagin yoqtirib qolib, shu bolani Muhammad payg'ambarimizga hamroh bo'ladi, dastyor bo'ladi, yordamchisi bo'ladi, yonida yuradi deb turib, o'sha Zaydni qul bozordan sotib olib tagin Muhammad payg'ambarimizga o'sha yoniga hamrohlikka qo'shadi. Yordamchi bo'lsin deb, dastyor bo'lsin deb. Qisqasi Zayd otasi Harisaga, ya'ni Zaydni otasining ismi Harisa bo'lgan, Harisaga yo'ldosh bo'lib, otasiga yo'ldosh bo'lib karvonda ketayotgan paytda qaroqchilar hujumiga uchragan bo'lishadi. So'ng asir olinib bozorda sotilgan edi, ya'ni Zayd. Harisa Zaydning otasi Harisa o'g'lining Muhammad payg'ambarimiz xonadoniga tushganini eshitib, inisi, ya'ni ukasi bilan Makka shahriga yo'l olishadi va Makkaga kelishadi. Makkaga kelishgandan so'ng Muhammad payg'ambarimizni yonlariga kelib, o'g'limni qaytarib bering deb yolvoradi payg'ambarimizdan. U aytadi payg'ambarimizga, ya'ni Haris aytadiki, Zaydni otasi payg'ambarimizga yalinib yolvorib o'g'limni qaytarib bering, evaziga xohlagan pulingizni beraman deydi. Bu Harisa Zaydni otasi, bu ham savdogar bo'ladi. U karvonda ketayotgan paytda qaroqchilarning hujumiga uchragan bo'ladi. Qisqasi payg'ambarimizdan Zaydni ozod qilishlikni va qaytarib berishlikni so'raydi o'g'lini payg'ambarimizdan. Muhammad payg'ambarimiz esa qo'l ostidagi o'sha uyda xonadonda yurgan Zaydni chaqiradi. Zaydga aytadi: "Mana otang kelibdi", deydi bolaga. "Seni olib ketmoqchi, sen ozodsan, uyinga ketishing mumkin", deydi Zaydga. Shunda bolakay Zayd otasiga qarab deydi: "Dada, siz qulning hayotini mashaqqatli deb bilasiz, lekin men bu oilada shunchalar bu oilada sevishadiki, yaxshi ko'rishadiki, bu yerni tashlab boshqa yoqqa ketolmayman otajon", deydi. Bu gaplarni eshitgan Zaydni otasi Harisa bolasini, o'g'lini gaplaridan hang mang bo'lib, ya'ni hayron bo'lib qoladi o'g'lini gaplarini eshitib. Va o'g'liga aytadi: "O'z otang va qavm qarindoshlaring yoniga qaytishni nahot xohlamasang, bolam", deydi. Shunda o'g'li Zayd javob beradi: "Yo'q, otajon, men ushbu xonadonda, ushbu uyda qolaman", deydi. O'g'lini bu gaplarni shunchalar
chin yurakdan rozi bo'lib aytganidan otasi Harisa Muhammad payg'ambarimizga oling, ya'ni o'g'lini Zaydni oling, u sizniki dedi. Shunda Muhammad payg'ambarimiz bolani, ya'ni Zaydni qo'lidan ushlab, uni Ka'ba tomon, Ka'batulloh tomon boshlab o'zi bilan olib ketadi. Bu voqeani ko'rib Zaydni otasi Harisa esa inisi bilan ukasi bilan payg'ambarimizni ortlaridan hayron bo'lgancha ergashib boradi Ka'ba tomon, Ka'batulloh tomon. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Zaydni o'zi bilan qo'ldan ushlagancha Ka'batullohni oldiga yetaklab kelib, Ka'batullohni oldiga yetishgach, Ka'batullohni yoniga kelgach baland ovozda Muhammad payg'ambarimiz xaloyiqqa qaratib, eshitmadim demanglar. Bugundan boshlab bolakay Zayd meni o'g'lim dedi. Bu gaplarni eshitgan Zaydni otasi Harisa esa o'g'lini taqdiridan ko'ngli tinchib, ukasi inisi bilan kelgan joylariga, ya'ni uylariga qarab, o'zlarini shahriga qarab ketishadi, qaytib ketishadi. Demak, ushbu mavzuda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz rafiqalari, ya'ni umr yo'ldoshlari Hadicha roziyallohu anhu o'sha qul bozorida o'sha karvonga hujum bo'lib qaroqchilar tomonidan talon-toroj qilinib, otasidan ayrilib qul bozoriga kelib qolib taqdir ishlari bilan o'sha qul bozorida sotilgan o'sha Zaydni Hadicha onamiz Muhammad payg'ambarimizga yoniga yordamchi bo'ladi, dastyor bo'ladi, hamroh bo'ladi deb turib, Zaydni qulbozordan sotib olib keladi, degin xonadoniga olib keladi yashashga, shu payg'ambarimizga hamroh bo'lsin deb turib. Shunda ham o'sha paytlari qulchilik avj olgan paytlari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz qulchilikka umuman qarshi bo'ladi, qulchilikni umuman xushlamaydi. Bu Zayd xonadonga qul sifatida sotib olib kelingan bo'lsa ham, lekin unga qul sifatida muomala qilmaydi hech qachon. Aksincha, unga hamisha o'zini o'g'liday xush muomala, yaxshi muomalada bo'lib keladi. Va otasini o'sha Zaydni otasi Harisa o'sha bolasini Muhammad payg'ambarimizni xonadoniga kelib tushganini eshitgandan keyin kelib turib, payg'ambarimizni o'sha o'g'lini qaytarib berishlikni so'rab, yalinib, yolvorib, evaziga istagan pulingizni beraman deb o'sha gaplarni aytgandan keyin payg'ambarimiz Zaydni xonadondan Zaydni chaqiradi. Mana otang kelibdi, sen ozodsan, bemalol uyinga qaytishing mumkin, ketaverishing mumkin deydi. Lekin bolakay Zayd esa nimagadir o'sha otasi bilan birga uyiga, yaqinlarining oldiga qaytib ketish o'rniga payg'ambarimizni xonadonda, uylarida qolishlikni o'ziga to'g'ri biladi o'sha bolacha. Otasiga aytadiki, otajon, men bu yerdan ketmayman, bu xonadonda, bu uyda menga shunchalar yaxshi muomala qilishadi, meni yaxshi ko'rishadi, meni sevishadi, ardoqlashadi, o'zlarini o'g'illaridek, farzandlaridek ko'rishadi, yaxshi muomalada bo'lishadi. Men bunday joyda hali ko'rganim yo'q, bunaqa muomala, bunaqa sharoit, bunaqa yaxshi ko'rishlik, e'tibor, mehr, men o'zimni xonadonimni ham ko'rmadim, otajon, men ketmayman siz bilan qaytib, degan ma'noda otasiga, men qaytmayman sizlar bilan birga uyga deydi. Shundan so'ng bolani otasi ham Harisa ham bolasini o'sha chin ko'ngildan o'zi xohlab aytgan gaplardan o'sha bolasini bu xonadonda, bu uyda, payg'ambarni uyida qolishligidan o'sha ko'ngli tinchib, ola qoling bola sizga deb aytgandan keyin payg'ambarimiz Zaydni qo'lidan ushlab Ka'batullohga o'sha bolani o'zi bilan bolakaydi yetaklab ketadi va o'sha bu voqeani ko'rib, nimaga unday qilyapti deb turib, shu Zaydni otasi Harisa ham o'zini ukasi inisi bilan shu payg'ambarimiz va o'g'lini orqasidan ergashib borishadi va o'sha Makka shahrida joylashgan Ka'batullohni oldiga kelishgandan keyin payg'ambarimiz o'sha xaloyiq odamlarni jamoasiga qaragan holda o'sha baland ovozda odamlar eshitmadim demanglar, bugundan boshlab Zayd meni o'g'lim deb turib aytgandan keyin Zaydni otasi Harisa ham o'g'lini taqdiridan ko'ngli tinchib,
Bolam na xavotirlanmasam bo'larkan deb turib o'zini yurtiga ukasi bilan qaytib ketadi. Shu voqeadan so'ng o'sha Zayd ismli bolakay payg'ambarimizni o'sha o'g'liga aylanadi o'sha kundan boshlab. Bu kitobda Zayd mavzusiga juda ham qisqacha to'xtalgan ekan. Qisqa ma'lumot berilgan ekan. Aziz obunachilarim, qimmatli vaqtlaringiz uchun katta rahmat. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun har doimgidek sizlarga tashakkur bildiraman. Kanalni kuzatib boringizlar. İnşallah keyingi videolarımızda Kabaning qayta qurilishi degan mavzuga to'xtalamiz. İnşallah nasib qilsa. E'tiboringiz uchun rahmat. Allohning panohida bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.